insanlığı. Her küyge solarken bu canlı ayamaz bu hayat insanlığı. Her küyge solarken bu canlı ona can örgetken sızmin gel. Hiç kaçan satma deyip vicdanlı ona can örgetken sızmin gel. Hiç kaçan satma deyip vicdanlı. Artur Fays. Fays. Buxoro viloyati Olot tumani so'nggi yangiliklari. Musofirlarimiz sog'ingan qadrdon to'ylari. Buxoroning xushovoz xonanda boshlovchi sozandalarining to'y xizmatlaridan lavhalari. To'y va marosim tadbirlari uchun foto, video takrorlanmas yo'nalish. Xalqimiz e'tiborga tushgan, e'tirofga sazovor bo'lgan, esda qolarli darajadagi uslubiy mahorat egasi. Germaniyada ishlab chiqarilgan eng so'nggi texnologiyalar, mukammal kadrlar, ko'zni hayratlantiruvchi tasvir, so'nggi avlod kameralari. Raqamlar esa 94 kod bilan 249 56 56. Aytgancha, tinib tinchimas Artur Fays shodiyona to'y va marosimlari uchun baralla yangrovchi karnay surnay sadolari xizmatlarini bilan ham xizmatdan. Eng qiziqarlisi shundaki, narxlari masalasi sizni lola qondirishi tabiiy. Ijtimoiy tarmoqlar YouTube, Instagram, Telegram orqali ijod namunalarini kuzatishingiz mumkin va ushbu sahifalarda sizning reklamangiz joy olishi mumkin. Artur Fays bu zamon talabiga mos. Siz esa raqamlarni tering, sizga shu yetadi xolos. 94 kod bilan 249 56 56. Shodligona yaxshi kunda yordam berar sizga bunda. Qo'ng'iroq qiling darhol. To'yni boshlang bemalol. Artur Fays zamon talabiga mos. Tanlov. Bu sizning tanlovingiz. Artur Fays.
xo'rozdan ham erta turadi. Lavhalardan tarix quradi. To'y bayramda tinmay yuradi. Siz bilgan shu kamerachilar. Ko'ngillar keng emas aslo tor. Shiorlari omad bo'lsin yor. Qo'li tolsa shtativi bor. Siz bilgan shu kamerachilar. Kameralar turli xillari, yaxshi so'zga boydir tillari, bo'sh turmaydi hatto billari. Siz bilgan shu sidiganchilar. Kimdir bilmas, kimlardir bilar. Kamerani kranga ilar. To'ydan keyin montajda bo'lar, siz bilgan shu kamerachilar. To'y qilsangiz tasvirni yorar. Ham tasvirga, suratga olar. Oshpazdan sal keyinroq borar. Siz bilgan shu kamerachilar. Dilingizda shiddat axt bo'lsin. Uyingizda shodlik baxt bo'lsin. Nasiya emas, doim naqd bo'lsin. Biz bilgan shu kamerachilar. Montajlar zo'r, yozgimi qishki. Bu gap sizga tanishdir eski. Qachon chiqar to'yimning diski? Tezlashtiring kamerachilar. G'ulom Ikrom, har bir onlarim, siz bor ko'nglim emasdir yarim. O'sha mening aka-xonlarim. Siz bilgan shu kamerachilar.